Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qadirli ustozlar, sizlar bilan ko'rishib turganimizga xursandmiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi bu ko'rishimizni, suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Mavzuyimiz bugun ya'ni islom olamida, to'g'rirog'i bizni o'zimizni. Va alaykum assalom. O'zimizni diyorlarda bo'lib turgan dolzarb masalalar, mavzular to'g'risida gaplashmoqchimiz. Avvalo bu suhbatni tashkil bo'lishligi inshaalloh manfaatli bo'lsin barchamizga. Qalbimizni Alloh taolo ixlosga to'ldirsin, tillarimizdan haqni joriy qildirsin. Alaykum assalom va rahmatulloh. Va alaykum assalom. Mavzuyimiz o'zi o'sha turli toifalarning islom ummatini parchalash uchun qilayotgan urinishlari. Dolzarb mavzuligi biroz zimdan ish boshlanib, keyin sekin qavmlar ichida ixtilof, keyinchalik butun boshli jamiyatga parokandalik muammo keltirish uchun urinishlarni tagida yotgan muammo haqida gaplashmoqchimiz. Sizlarga yetib boryaptimi, yo'qmi, boshqa suhbatlarda ham buni ko'rib turibmiz. O'zi aslida bizni diyorlarda yangi mustaqil bo'lganimizdan keyin bu yog'ida aqida masalasidagi eng dolzarb, ya'ni eng chuqur kalom ilmiga oid bo'lgan masalalarda hamma tushunishi qiyin bo'lgan mavzuni ko'tarish o'rinli emas edi. Shuning uchun ustozlarimizga e'tibor qaratsak, ustozlarimiz ham masalan xossatan hammamizga birdek ustoz bo'lgan Alloh rahmat qilsin Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bir qancha kitoblar yozdilaru aqida masalasida chuqur bilim talab qiladigan kitoblarni tarjimasi bo'lsa ham chiqarmadilar. Nimaga? Chunki xalq hali buni ya'ni zarurati ham yo'q. Endi islomni, dinni o'rganishi mumkin bo'lib turgan vaziyatda masalan aqidati tahoviyni ancha oldin talxisini tarjima qilib tayyor qilgandilar. İlk o'sha hali bosmadan chiqmasdan oldin menda PDF varianti bo'lardi, Word PDF variantlari. Lekin uni chiqarmadilar. Nimaga? Undan oldin sunniy aqidalarni va shunga o'xshagan kichik, ya'ni iymonga o'xshagan odamlarni dinga qiziqtirishi kerak bo'lgan mavzularni chiqardilar. Keyinchalik buni ham zarurati bo'ldi dedilar, chiqardilar. Ulamolarning ya'ni avlaviyatga qaragan e'tiborlari shundan iborat edi. Lekin bugun hozir bizni diyorlarda salafiy tushunchaning aqidalarini tarqatayotganlar paydo bo'lgan. Ya'ni ular bu tushunchalarni hali xalqqa kerakmi, yo'qmi, u narsa ularni qiziqtirmaydi. O'zlari xohlagan ixtilofni qo'zg'ab, o'zlari xohlagan mavzuni nomlab olib, o'sha mavzuda o'zlari xohlagan savolni o'zlariga berib, yana qiziqligi o'zlari o'zlariga javob berib yurishibdi. Xalq ummatlarni, u lug'atlarni tushunish yoki tahlil qilish, solishtirish malakasidan, ya'ni holi bo'lganligi uchun yoshlar, ya'ni ixtilofga qiziqqan, biroz shunaqa masalalarga ya'ni ishqivoz bo'lgan odamlar o'rtasida ularga moyillik kuzatilyapti. Men o'zimni tajriba hayotimda ko'rishim bo'yicha o'shunaqangi ixtilofli masalalarni ko'tarib, unga ergashib yurgan odamlarni hali birortasini ilmiy saviyasini ko'rganim yo'q. Faqat ajabtovur gaplarni eshitib, hech kim bizda imomlarimiz gapirmayotgan gapni gapiryapti degan bahona bilan ularni ishlab yurishdi. O'shalardan bittasini bugun Alloh nasib qilsa tahlil qilamiz. Vaqtimiz yetganicha. Vaqtimiz yetsa tugatamiz oxiriga, yetmay qolsa keyingi suhbatga qoldiramiz. Xo'p. Hamma keldi? Eshikni yopib qo'ysak bo'ladi. Agar anaqa bo'lmasa agar bir yoshrog'imiz bo'lsa, arabcha matnni yozishga bir kishi chiqsa yaxshi bo'lardi. Arabcha matn aytamiz.
chiroyli shart emas, o'qisak bo'ldi. Xo'p, hozir bular nomlari ko'p, juda ko'pchiliklari har xil turli, ya'ni o'zlariga nom qo'yib olishadi. Boshqa suhbatlarda ham buni aytyapmiz. Bir jumlani, ya'ni tuzib, u jumlaga tarjima qilayotganda naqadar xiyonatga qo'l urayotganligini fosh qilamiz. Biz endi bu joyda yig'ilgan malaka oshirish uchun keldinglar. Avvalo menga quloq solib turganingizlarga o'ziga alohida tashakkur. Aksariyatlar bizning ustozlarimiz, ustozlarimizni ko'rgan tabarruk insonlar. Lekin shunday bo'lsa-da, bu mavzuda muammo hammamizniki. Shuning uchun o'rtaga tashlab bu muammoni yechishlik masalasida, ya'ni xabardor bo'lishimiz kerak, yetkazishimiz kerak. Asl mohiyat nimadan iborat? Nimaga bu ishni qo'zg'ayapti bular? Bulardan bittasining 8 minut, 10 minut atrofida gapi bor. Hammasini qilmasak ham ma'lum bir miqdorini gaplashamiz. Men buni raddiyasini berganman, lekin bu dolzarb bo'lganligi uchun qayta-qayta berishlikni foydasi bor inshaalloh. Birinchi qism. Alaykum assalom. Imom Buxoriy bilan Ash'ariy va Maturidiylar e'tiqodidagi yo'nalishning farqli ekanligiga dalolat qiluvchi masalalar. Yo'q, bu anaqa. Xo'p, hozir aytayaptiki, mavzuni tanlayapti. Mavzuda Imom Buxoriy bilan Maturidiy aqidasidagi farqlar haqida gaplashamiz deyapti. Mavzuni ahamiyatli qilib ko'rsatyapti. Ya'ni Imom Buxoriy bilanmish, Maturidiy o'rtalarida aqidada farq bormish. Shuncha yildan beri hech kim bilmaganimish. Bu odam topib olibdi hozir, tanga topgan gadoydek. Endi buni odamlarga ajabtovur qilib ko'rsatyapti. Siz ham ishsiz hayron qolasiz. Nima deysiz? Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasida farq? To'xtachi deysiz. Eshitasiz, tushunsangiz aytasiz, afsus chekasiz. Nimaga yolg'on gapiryapti deysiz. Tushunmagan odamchi, ajabtovur gapiryapti bu. Demak, bu eng yaxshi olim deydi. Mana imomlarning birortasi bu gapni gapirmagan deydi. Bular xoin deydi. O'zi buni tagidan qilib kelishyapti bu ishni. Va bu o'sha ustiga sepilgan tuz. Qilib yurgan ishlarini odamlarga yedirish uchun. O'zi hali aytganimizdek, kerakmi shu mavzu? Buxoriy bilan Maturidiy aqidasining o'rtasidagi farq. Nima uchun kerak bu? Mutlaqo xalq uchun shu zarurmi? Asli tagida zarur emas. Ular buni zarur qilib mavzu tanlagan va buning zaruratini o'zlaricha kashf qilyapti. Asli tagida nima bor? Asli tagida Imom Buxoriyning orqalariga berkinib olib, Imom Maturidiyni haqorat qilish bor. Aslida Imom Buxoriy bu aytayotgan gaplarni gapirayotganlari yo'q va Imom Maturidiylarning dalillarini misol keltirayotgan paytida mutlaqo noto'g'ri narsani aytayapti. Hozir buni ko'rib chiqamiz. Sal pastroq eshitilyapti sizlarga, lekin men aytib turaman. Bu qism ostida 5 ta masala bor. Birinchi masala Imom Buxoriy Kitobut Tauhid degan kitob zikr qilgan. Imom Buxoriyni sahihada 97 ta kitob bo'lsa, shu kitoblarning eng so'nggisi Kitobut Tauhid bilan tugagan. Kitobut Tauhiddan Imom Buxoriy Alloh taolaning sifatlarini isbot qilish uchun Qur'ondan va Sunnatdan dalil keltiradi. Masalan, buni oti Yusuf Davron deb tarqatyapti. Xuddi shu mavzu bo'yicha 6 ta suhbati bor. Taxminan 1 soat atrofida 6 soatlik suhbat. Aytayaptiki, Imom Buxoriy Asmoi sifat, Allohning ismlari sifatlari to'g'risida kitob va sunnatni dalil deb biladi, deyapti. Muqaddima yasayapti gapiga. Ya'ni Imom Buxoriyni biz Imom Buxoriy tarafidamiz demoqchi o'zini. Imom Buxoriy musnatni nima uchun yozgan? Imom Buxoriy o'zlarining musnatlarini hadis to'plash uchun yozganlar. Va hadislarga qo'ygan shartlari bo'yicha sahih rivoyatni yozganlar. Va u kishi mujtahid bo'lganlar, o'zlarining ijtihodlari bilan yozganlar. Aqidada hadis ulamolarining aqidasi sahih ekanligida ummat ijmo qilgan. Buni hammamiz bilamiz. Salafning aqidasi. Lekin Maturidiy Ash'ariylar salafdan keyin, ya'ni ular ham salafning davrlariga, oxirgi yillarga ya'ni ilinib qolishgan, lekin xalafni o'rtasida chiqqan ixtiloflarga bular mavzu qilishgan. Imom Maturidiyning vazifalari ro'barolarida bo'lgan ahli kalomga ularning quroli bilan javob berish bo'lgan. Shuning uchun u kishi sahih to'plam qilib hadis to'plamaganlar. Doim raddiya yozganlar. Ar-raddu alal mu'tazilati, ar-raddu ala ibn kalbi, ar-raddu fulan, ar-raddu fulan kitoblari juda ko'plari. Tavhid,
tafsirlari ham shundan iborat. Endi shuni solishtiryapti. Buni shariatda nima deymiz? Shariatda qoida bor. Ya'ni qiyas ma'al fariq deydi. Ikkita bir-biriga o'xshamagan mavzuni qiyoslash. Shunaqa qiyoslash bilan boshlayapti. Yaxshi, Imom Maturidiy sahih to'plamlarida Allohning asmoi sifatlariga dalil sifatida Qur'ondan dalil keltiradi, to'ppa-to'g'ri. Chunki u kishining vazifalari shu, hadis to'plamini to'playaptilar, Qur'on va hadisdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sanad jihatida keltiradilar. Buni hech inkor qiladigan joyi yo'q. Bu yerda xatar gap Imom Buxoriyning orqasiga berkinib olishligida bu odamni. Endi uni davomida xiyonat bor. Shunda qanday keltirasiz? Masalan, Alloh subhanahu taolaning qudrat sifatini isbot qilish uchun quyidagi oqamni zikr qiladi. Babu qaulillahi ta'ala qul huval qodir. Va ortidan Jabir radhiyallohu anhu istixora haqidagi hadisni zikr qiladi. Innaka taqdir va la aqdir. Sen qodirsan, men esa qodirmasman deb turib, Alloh subhanahu taolaning qudrat sifatini isbot qiladigan, shunga dalolat qiladigan hadisni zikr qiladi. Va hokazo qolgan sifatlarda ham muayyan bir bobni oyat bilan boshlaydi, o'sha sifatga qilingan oyat zikr qilib turib, ana undan keyin sifatni dalolat qiluvchi hadisni zikr qiladi. Demak, Alloh subhanahu taolaning sifatlarini isbot qilishda Qur'on sunnati hujjat bo'lganligi uchun Qur'on sunnatidan dalil keltiryapti. Tamom. Kitobi tavhidni bobi qaulillahi taala qul huval qodir oyatini dalil qildilar. To'ppa to'g'ri, Alloh taoloning qodir sifati bor. Maturidiylar ham buni tan olamiz. Ash'arilar ham Allohning qodir degan sifati borligini tan olamiz. Hadis sharifda fa innaka taqdiru va la aqdir sahih rivoyat Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Tan olamiz. Buni Maturidiylar inkor qilmaydi. Lekin Maturidiylarning matnlariga kelgan paytida buni gapini eshitamiz. Lekin Maturidiy va Ash'ariylar asmoi sifat bobida Qur'on va sunnat hujjat deb bilmaydi, deyapti. Muqaddimani yasab chiqaring. Muqaddimani yasayotgan paytida eshituvchi odamlarga Imom Maturidiy Ash'ariylar kitob va sunnatga suyanmagan odamlar, aqlga suyangan odamlar deb odamlarni aldayapti. Endi yolg'onini ustiga nima qilish kerak? Yana yolg'on to'qish kerak. Chunki yolg'onning ikkita yo'li bor. Bittasi tavba qilib uzr so'rash kerak. Ikkinchisi u yolg'onni yana bekitish uchun boshqa yolg'on gapirish kerak. Bu ikkinchi yo'lni tanlayapti. Boshqa yolg'on to'qiyapti. Ash'arilardan Abu al-Ma'ali al-Juwayni o'zining Ash-Shamil kitobini 21-chi betida aytadiki: "Al-zawahiru allati hiya 'urdatu at-ta'wilat la yasughu al-istidlal biha fi al-qat'iyat." Imom Juwayni, Imom Haramayn bu kishi Ash'arilarning imomlaridan, Maturidiy aqidasining musahhihlaridan katta alloma. Bu kishining matnlarini keltiryapti. Matnni yozaylik. Al-zawahiru Al-zawahiru allati hiya 'urdatun للتاويلات تاويلات تاويلات ها حمزه بلا الف تشقري الف ها ها تاويلات لا يسوغ لا يسوغ و الاستدلال istidlalu tepaga lam qo'ying, ha, eng tepaga qo'ying, ha, istidlalu biha fil qat'iyat fil qat'iyat. Xo'p, mana shu matnni o'qidi mana Imom Juvayniyning matnlari, Ash'arilarning matni bu. الظواهر التي هي عرضة للتأويلات لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات. Buni ma'nosi, buni ma'nosi. Ta'vil uchun, ya'ni boshqa ma'noga ro'baro kelgan zohir matnlar qat'iy bo'lgan hukmlarga dalil o'rnida o'tmaydi. Har xil, masalan deylik, mutashobih emas, mutashobih ham bo'lishi mumkin, qat'iy bo'lmagan zohir dalillar deyapti. Maturidiy va Ash'arilarda, ya'ni bizda dalillar ikkiga bo'linadi, zohirga, nasga bo'linadi. Zohir boshqa ma'noni ko'tarishi mumkin bo'lgan dalillar. Oyatni o'qisangiz, bitta ma'nosi bor, lekin o'sha ma'noni o'ziga kifoya emas, boshqa ma'nosi ham bor, ehtimoliy ma'nolar ham bor.
Masalan, val mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Taloq qilingan ayollar o'zlarini 3 quru miqdorida kuzatadilar. Quru nima? 2 xil ma'nosi bor. Hayzdan poklik ma'nosi bor, hayz muddati ma'nosi bor. Quru kalimasi nima ekan? Zohir. Qat'iy dalil olmaydi undan. O'shaning uchun ijtihod qilinadi unda. Shuning uchun ham Hanafiylar hayz miqdorini degan bo'lsa, Shofiylar narigi ma'noni aytgan. Qat'iy hukm chiqarib bo'lmaydi buni. Lekin nas shunday dalilki, uning boshqa ehtimoli yo'q. Qat'iy o'tda gap. Masalan, fankihu ma toba lakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba'. 4 tagacha uylaninglar deyapti Alloh taolo. 4 tadan keyin 5 ehtimoli bormi yo'qmi? Yo'q. U matn nima ekan? Nas u. Uni boshqa ehtimoli yo'q. Nas dalilga mutlaq amal qilinadi madluliga. Illa nasx oyati kelsa unga amal qilinmaydi. Lekin zavohirni ijtihodi bor uni. Qat'iy hukm chiqarib bo'lmaydi. Ma'no shu. Mana Maturidiy Ash'ariylarning kitobini o'qigan va bularning e'tiqodiga ilmiy asosda ergashgan bir vakil sifatida ma'nosini aytdik. Ishkol bormi yo'qmi? Lug'atlarda tashab ketgan joyimiz bormi yo'qmi? Umumni xos xosni umum qilgan joyimiz bormi yo'qmi? Yo'q. Endi buni ma'nosini eshiting. Bu nima deyapti? O'tamiz. Birinchi qism Imom Buxoriy zikr qiladi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini isbot qilishda Qur'onda aytiladiki, "Al-zawahiru hiya 'urdatut ta'wilat la yasughu al-istidlal biha." Ta'vil qilish mumkin bo'lgan bu zohiriy Qur'on sunnat dalillarini deyapti. Ta'vil qilish mumkin bo'lgan bu Qur'on va sunnat dalillarini deyapti dedi. Qur'on va sunnatni mutlaq ma'no qilib aytayapti. Xiyonatmi? Xiyonat. Xiyonati dodasi bu. Eshitayotgan odamlarga, ya'ni Ash'ariya va Maturidiylar Qur'on va sunnat deganda ikkita ma'noni tushunadi degan gapni yo bilmaydi, yo berkitib ketyapti. Va umumiy ma'noda tashqaridagi eshitib turgan odamlarning fikrida ash'ariylar aqidada Qur'on va sunnat olmas ekan-ku, mana dalil deyapti. Eshitamiz. Aniq ishonch talab qilinadigan masalalarda dalil keltirib bo'lmaydi deyapti. Aniq ishonch hosil qilish kerak bo'lgan masalalar bu aqidaviy masalalar deyapti. Aqida. Aqidaviy masalalarda Qur'on sunnatni ta'vil qilish mumkin bo'lgan Qur'on sunnat dalillarini hujjat qilib keltirib bo'lmaydi deyapti. Bu joyda qat'iyat deganda faqat aqida emas, to'g'ri aqida ham. Qat'iyatdan murod hukm chiqarish qat'iy bo'lgan ochiq oydin dalillar masalasida ma'nosi 3-4 xil bo'lgan oyatlarni yoki hadislarni dalil qilib bo'lmaydi. Ya'ni qaror qabul qilib bo'lmaydi. Chunki uni ma'nosida ko'p ehtimollar bor. Bu nima deyapti? Demak, ash'ariylar Qur'on va sunnatni aqida matnlarida olmas ekan deyapti. Yuqorida tayyorgarlik qilib, mana bu joyda nuqtani qo'yibdi. Yuqorida xiyonat uchun, ya'ni o'g'irlik uchun hamma sharoitlarni qilib, birovning uyiga kirib o'g'irlik qilib chiqib ketyapti. Ya'ni Maturidiylarning uyiga so'ramasdan kirib, ularning ma'nosidan o'ziga xohlaganini olib o'g'irlab, tashqariga olib chiqib, bu narsani olib chiqdim deyapti. Maturidiylar dunyodan o'tib ketdilar-da bularga. Ularni javob beradigan odam yo'q bularning nazdida. Lekin javob berishimiz kerak. Bu birinchi matn. Xiyonatni ko'rdik-a? Zavohir deganda Qur'on va sunnat deb ketyapti. Endi o'sha 6 ta dars bor-u, mana shuni ustiga qurilgan. Shuni oshkor qilganimizdan keyin qolgan dars hammasi nima bo'ldi? Ibtol bo'ldi. Hammasi xiyonat ustiga qurilgan bo'ldi. Al bina alal fasid fasid. Fasidni ustiga qurilgan bino fasid bo'ladi. Ikkinchi matnni ko'ramiz. Ash'arilardan rozi aytadiki, التمسك بالدلائل اللفظيه في المطالب اليقينيه لا يجوز يازامس التمسك بالدلائل اللفظيه ها دلائل اللفظيه في المطالب القطعية في المطالب القطعية
La yajuz. Rahmat. At-temassuku bid-dalailil lafziyyati fil matalibil qat'iyyati la yajuz. Kim ma'no aytadi? O'zidan eshitdingmi yoki? Qat'iy matlablarda, ya'ni qat'iylik talab qilinadigan o'rinlarda. Qat'iy dalolatni jiddi daloil bo'ladi. Ma'noni ham yo'q bilmaydi bu, yoki xiyonat uchun oldindan tayyorgarlik bor. Ma'noni qarang. Qarang. Talab qilinadigan, ishonch talab qilinadigan masalalarda bu albatta aqidaviy masalalar, lafziy dalillar ushlanishlik joiz emas deyapti. Lafziy dalillar deyapti. Dalillar emas. Lafziy dalolatlar. Chiqadi? Lafzning bir necha dalolatlari bor kelib chiqadi. Lafzning bir necha dalolatlari bo'lsa, qat'iy matlablarda hamma qabul qiladi buni. Shuning uchun mazhablar bor. Shuning uchta to'rtta mazhab bor. Mana shuning uchun bu din u. Qachonki lafzning dalolatlari turli bo'lganligi vaziyatida qat'iy matlablarga dalil qilish joiz emas. Endi buni ma'no aytishini qarang. Lafziy dalillardan maqsad nima? Qur'on va sunnat. Lafziy dalillardan maqsad nima? Qur'on va sunnat deyapti. Biz nima tushundik? Lafziy dalillardan maqsad nima edi? Qur'on va sunnatdagi bitta ma'noga keskin javob bera olmaydigan lafzlar. Bormi bunaqasi? Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo ayolning nikohini harom qilgan. Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum. Bizda qori bormi? Hurrimat alaykum ummahatukum va banatukum va xolatukum va ammatukum. تخلطن بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم أن تجمعوا بين الأختين إلى ما خسر. Nisa surasining 3-oyatidagi fankihu matobalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba oyatiga qarshi bo'lmaydi. Shuncha ilm turibdi, shuncha javob turibdi turidilarda. Ash'arilarning dalillarining o'zida shuncha javob turibdi. Bu atrofidagi odamlarni aldash uchun nima deyapti? Masku biddalailil lafziyya degani lafziy dalillar Qur'on va sunnat deb tarjima qilyapti. Keyin shundan o'zining maqsadini amalga oshiryapti. Ash'arilar adashganimish. Adashmagan ekan u. Endi nima bo'ldi? Endi u odam uzr so'rarmikin? Biz jonli efirlarda ko'p takror qilyapmiz. Buning xiyonatlarini ochyapmiz. Bu shaxsiy bo'lsa, odamlarga nisbatan gapirishimiz joiz emas, to'ppa-to'g'ri. Qattiq gapirib qo'ysak, uzr so'rab qo'yishimiz xulqimiz uni, insoniy tabiat. Lekin bu dinga tajovuz qilyapti. Ya'ni bizni aqidamizga tajovuz qilyapti. Buni tarafini olayotganlar kashandalar, jipriqlar, turli xilni nafsi uchun, jig'ildoni uchun sotayotgan odamlar. O'zbekistondagi imomlarga qarshi gapirsa bo'ldi. O'ziga qo'shtirnoq ichida er qilib olayotganlar. Og'ir bo'lsa ham aytaveramiz. Bizni imomlarimizni haqorat qilsa, biz indamasligimiz kerak ekan-da. Biz ularga qattiq gapirsak odobsiz bo'larmishmiz. Bo'pti, biz odobsizmiz. Odobsizmiz. Bizni imomlarimizni, bizni ulamolarimizga til tekkizib, qadim ustozlarimizga bunaqa tajovuz gaplarini gapirgan odamga haddiga yarasha javob beramiz. Shariatda muomalatul misl degan narsa bor. Salomga yarasha alik. Fa iza huyitum bitahiyyin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Bergan salomiga yarasha javob beramiz. Haqqimiz bor. Ma'noni qarang. Inshaalloh qiyomat kuni Imom Roziy bilan ro'baro'ru keladi bular. Shu dunyoni o'zi chaqiryapmiz. Yaxshisi tavba qil tirigligingda, kel, gaplashaylik, shu matnni olaylik. Gaplashaylik,
xato bo'lsa biz chiqib aytaylik, uzr, kechirasiz, sizni gapingiz to'g'ri ekan deyaylik. Agar to'g'ri bo'lsa, sen uzr aytganmiz. Lekin kela olmayapti. Qiyomat kuni javob bera olmaydi lekin. Dunyoda javob bera olmayapti. Buni atrofida ko'rkoroni ergashib yurganlar bor. Nima ularni ko'taryapmiz? Mana shu, bular salafiy tushunchaning tarqatayotgan odamlari. Shu tushunchaga ergashayotganlar Maturidiy ash'arilarni adashganlikka chiqarishlikning ikkinchi etapida Hanafilarni ham adashganga chiqaradi. Chunki tarixda Abu Hanifani murji'atul fuqaho degan gaplar tarqatganlar bo'lgan. Orqasida hozir Imom Buxoriyni orqalariga berkinib olib haqorat qilyapti bu. Bu tomonni. Imom Buxoriyga nisbatan ham o'z davrlarida yetarli ta'na dashnomlar bu. Naysoburda bo'lgan hodisani eshitgansizlar. Imom Zuhli bilan o'rtalarida bo'lgan voqeani. Imom Buxoriy o'sha voqeadan keyin 2 oydan keyin dunyodan o'tganlar. O'sha Tuhmat voqeasidan keyin. O'sha Tuhmat voqeasi Buxoro Samarqandga ham yetib kelgan. Agar biz hozir Maturidiylarimizni, imomlarimizni himoya qilmasak, ertaga Buxor bu bundan tashqarisi chiqib Buxoriyni ham shunaqa qilib yomonlayveradi. O'zi bitta unvon buning ahamiyati savol beradi o'ziga o'zi, javobni o'zi beradi, atrofdagilarni aylantiradi. Natija nima bo'ladi? Natija mana shular qo'liga qurol olibdi. Shularga ergashganlar bizni ichimizdagi imomlarimizni haqorat qilyapti. Musulmonlarimiz orasida shular ixtilof qilyapti. Yani shular chiqaryapti. Yana bularning sharafsizligi, bularga javob bersak aytayaptiki, nimaga ixtilof qilyapsiz deyapti. Biz ixtilof qilyapganimizmiz. Indamasdan dinimizga amal qilaylik, indamay qimirlamasdan dinga qo'ldan kelgancha amal qilib kelyapmiz. Bular Maturidiy o'rtasidagi farq desa ixtilof emas ekan bu. Va bunaqa yolg'on gapirsa joiz ekan bularga. Bu yolg'onlarni oshkor qilsak biz ixtilof qilyapgan bo'lar ekanmiz. Mana shunaqangi musibat bor. To'g'ri, bu Alloh robbil alamin aksar xalq xolosilarga tashakkur aytamiz. Ya'ni imomlarning harakatlari albatta o'rni bor. Xalq nima bo'lsa ham 80 ba'zi joyda deylik, mayli 60%, ba'zi joyda 90% odam imomning gapini eshitadi. Bu bizni bir ma'noda faxrimiz va bir mas'uliyatimiz. Biz xalqimizdan imommiz axir. Oldinda yurgan odamlarmiz. O'sha ma'noda bu narsalardan tezda xabardor bo'lib, savol chiqib qolsa, tezda buni javobini berishimiz kerak. Chunki yolg'onning maqsadi toki oshkor bo'lib olgunga qadar unga ishonganlarni qurbon qilish. Oshkor bo'lsa, ishonganlar tavba qilib qaytadi orqaga. Oshkor bo'lmasa, qurbon bo'ladi. O'sha qurbonlik kerak ularga. To haqiqat ma'lum bo'guncha yolg'on gapirib turaveradi. Va yolg'onku desangiz, keyin basharasini qiyshaytib turaveradi. Yoki uzr deb qo'yadi bo'ldi. Lekin ungacha bo'lgan qurbonlikka kim javob beradi? Hech kim. U uning musibatini biz tortamiz. Chunki bularga aldanayotganlar bizni akamizning, ukamizning, jiyanimizning deyapti. O'sha narsalardan ogoh bo'lishimiz kerak. O'zi ikkita matnni o'zi menimcha kifoya qiladi. Bularning qurol ko'targan odamni kofir bo'lishligi uchun qat'iy dalil bo'la oladimi? Bo'lmaydi. Nima uchun? Hadis ohod. Ya'ni dalolati ohod bo'lganligi uchun u odamni o'ldirishlikka hukm sifatida yoki kofir bo'lishlikka hukm sifatida o'tmaydi. Chunki Qur'oni Karim A'udhu billahi minash shaytonir rojim va in toifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu bayna ikki toifa mu'minlar dedi Alloh taolo. Bir-birlariga qurol ko'tarsalar o'rtalarini isloq qiling dedi. O'sha joyda qurol ko'targanlar haqida gap ketyapti. Va Alloh taolo bir-biriga qurol ko'targanlarni nima deb atayapti? Kofir deb atayapti. Hadis sharifda qurol ko'tarsa kofir bo'ladi degan. Qurol ko'targanlarni mu'min deyapti. Bunda nima qilyapti? Hadis ohod deymiz. Hadisdagi ma'noni qachon biz quvvatlashimiz mumkin? Mu'min mu'minning iymoniga qarshi urushsa kofir bo'ladi.
O'shanda oyat buni tasdiqlaydi. Kim mu'minni qasddan o'ldirsa degani iymoniga qarshi hujum qilsa. Shaxsiy bir adovat, ijtihod, janjal, to'polon bular bilan gunohkor bo'ladi-yu, kofir bo'lmaydi. Mana shunaqangi narsalar aytibdi, zavohir degani shu. Nafaqat lafzi bo'tdi. Zavohir degani rivoyatan ohod bo'lgan dalillar ham kiradi. Ta'vilning ehtimoli bo'lgan, o'zi aytib turibdi, ta'vilning ehtimoli bo'lgan zohir rivoyatlar, zohir matnlar masalalarda dalil bo'lmaydi. Mana bunda attamassuku biddalailil lafziyya. Buni dalil deb tarjima qilyapti. Ya'ni sizga aytib qo'yay, bu odam Madinada doktorlik yoqlagan. Dalil degan taqdirda ham o'sha ma'no chiqaveradi, lekin dalil emasmi? O'sha qat'iy bo'lmagandan keyin dalil ham dalil ham bor-ku. Unda adilla bo'ladi. Bil adillati lafziyya. Dalolatlari, lafziy dalolatlarni o'zi desak, unda aniq chiqadi. Lafziy dalolatlarning o'zi qat'iy matlablarda joiz bo'lmaydi dalil keltirish. Siz lafziy dalil keltiryapsiz deymiz. Masalan deylik, mujassimalar Imom Maturidiylar davrlarida Alloh taoloning qo'li bor, bizni qo'liga o'xshagan, Alloh taolo arshi ustida o'tiribdi degan ular bor. Alloh taolo osmonda deyishgan, makon qilishgan, Alloh taolo odamga o'xshaydi deyishgan, bor, ko'zi bor deyishgan. Biz aqidada nima deymiz? Aqidada 3 ta mazhab bor. Muhaddislarda mazhablari bor. Shuning uchun Imom Buxoriyni misol keltirib olyapti bu. Buxoriyning orqasiga berkinib olib, Imom Maturidiyga tosh otish oson buni nazdida. Chunki Imom Buxoriylarning aqidasini hech kim tanqid qila olmaydi. To'qiyapti. Asosiy ko'p mavzuga kirishmaganimiz ham yaxshi. Boshqa matnlari ham bor. Shu boshqa matnlarida ham shunga o'xshagan xiyonatlar bor. Bugungi mavzu o'zi qisqaroq shundan iborat edi. Endi sizlar bilan ozgina savol-javob qilsak ham bo'ladi. Mavzuga aloqador yoki bugungi dolzarb takliflar, mulohazalar bo'lsa. Savol-javob sizlar o'rtangizda bo'layotgan muloqotlar Facebookda Abror Muxtor Ali degan kanalimiz bor. YouTube'da ham Abror Muxtor Ali bor, Telegram'da ham bizda ham bor. Xo'p, mana shu 3 ta anaqa aqida bo'yicha 3 ta yo'nalishda savol berib olaman oxirgacha. Muhaddislarning aqidasi doim ta'vildan uzoqlashib bo'lgan. Alloh taolo nimani isbot qilgan bo'lsa, iymon keltiramiz, kayfiyatga kirishmaymiz degan. Muhaddislar shunaqa deydi. Istavo alal arsh deymiz, lekin uning kayfiyatiga kirishmaymiz. Maturidiy ash'arilar nima deydi? Istavo alal arsh deymiz. Qarshida turgan odam qanaqa bo'ldi? Istavoni nech xil ma'nosi bor? 10 ga yaqin ma'nosi bor. Qaysi birini olamiz desa, istavo Abdulloh desa, Allohning qo'li xuddi bizni qo'limizga o'xshagan qo'l deb isbot qilamiz, qo'lni ma'nosini isbot qilamiz Allohga deydi. Keyin kayfiyatga kirishmaymiz deydi. Keyingi gap o'zi bekor gap u. Kayfiyat allaqachon. Qo'lni ma'nosini Allohga nisbat berib bo'ldi. Bu hashaviylarning ishi. Buni orqasidan mujassimalik kelib chiqadi. Endi ahli hadislar Alloh qo'l dedimi? Qo'l deymiz. Qur'onda aytdi chunki. Fissamo dedimi? Fissamo deymiz. Kayfiyatga kirishmaymiz. Biz aytamizki, Maturidiylar, biz ham aytamiz, fissamoni fissamo deymiz. Lekin fissamo aynan lug'at ma'nosini bermaymiz. Lug'atdagi fissamoni ma'nosini bersak, Alloh subhanahu va taologa makon nisbat bo'lib qoladi. Bu gapni gapirgan odam kofir bo'ladi. Chunki fining lug'atdagi ma'nosi nima? Zarfiyat ichida degani. O'zi shu fiini o'zida biz nima qilyapmiz? Ta'vil qilyapmiz. Ta'vil ehtimoli bo'lganligi uchun. Yaxshi bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi, kiring. Va alaykum assalom. Kiringlar, javob olar ekan. Mana. O'tirsin. Demak, mana fissaoni o'zida fiiga o'zi ta'vil bor. Fi aslida makon nisbat beryapti. Fiini o'ziga ma'no ayta olmaymiz. Demak, Maturidiylar nima deyapti? Maturidiylar, Ash'arilar biz ya'ni. Bizni aqidamizda nima deyapmiz? Ta'vil, ya'ni mana buni davomini aytsak chiqar ekan. Nasning, ya'ni boshqa ma'noning ehtimoli bo'lgan matnlarning hukmi nima edi? Unga mutlaq madluliga amal qilamiz. Nimaga dalolat qilyotgan bo'lsa amal qilamiz.
nasx kelsa amal qilmaymiz. Zohirga nima qilamiz? Hukmi nima desa, zohir bo'lgan matnlarga hukmi madluliga amal qilamiz faqat loyiq ta'vil bilan. Bu kimning ishi? Mujtahidning ishi. Hammaning ishi emas. Shuni kitobda mujtahid bor. Uchun fiqhda mujtahidlar bor. Shuni uchun mazhab bor. Mazhablar nima uchun bor desa, zohir matnlar borligi uchun bor. Agar zohir matnlar bo'lmasa, ya'ni ma'noni turli xil ma'noni ko'taradigan matnlar bo'lmaganda edi, mazhab bo'lmasa-da. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Bani Qurayza bilan bo'ladigan jangda nima dedilar? Peshinnom chiqib chiqqanlarida Jabroil alayhi salatu vasallam qilichni qo'ydingizmi deganlar. Ha, qo'ydim deganda ishtalar qo'ygani yo'q deganlar. Bani Qurayzaga borish kerak. Bani Qurayza xiyonat qilgan, bilasizlar. Payg'ambar alayhi salom qaytadan kirib qilichlarini olib, sovutlarini kiyib chiqib aytganlar sahobalarga. La yusolliyanna ahadukumul asra illa fi bah deganlar. Hech kim asrni o'qimasin, illa Bani Qurayzada o'qiymiz deganlar. Din ikki xil ma'noni ko'taradi. Bittasi faqat asrni Bani Qurayzada o'qiymiz degan ma'no. Ikkinchi ma'no nima edi? Tezroq boraylik ma'nosi edi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallamning bu gaplarini borishlikka ma'nosini ko'tarishligi uchun oyat bor. Innal mu'minina kitoban mavquta. Albatta namoz mu'minlar uchun vaqtida farz qilingan ibodat bu. Qur'onda vaqtida o'qing deyapti. Payg'ambar alayhi salamning bu gaplaridagi asl ma'no Arablarda qoida bor. Innal asla fil kalam al haqiqat. Kalomdagi asl. Lekin Karim namozni o'z vaqti bor deb turibdi. Demak, va iza ta'azzaratil haqiqatu yusori ilal majaz. Jumla haqiqiy ma'noni ko'tarmasa, majozga kinoyaga o'tiladi. Payg'ambar alayhisalom gaplari nima bo'ldi endi? Kinoya bo'ldi. Kinoya bo'ldi. O'shaning uchun sahobalar ikki xil yo'l tutishdi. Ba'zilari asr namozini yo'lda o'qib olishdi, Alloh taolaning degan. Ba'zilari aytdiki, atiyulloh va atiyur rasul degan. Va ma atakumur rasul fakhudhu degan Alloh taolo. Rasululloh asrni qazo qilishdi, Bani Qurayzada o'qishdi. Ixtilof chiqdimi? Chiqdi. Javobi nima bo'ldi? Payg'ambar alayhisalom ikkalar. Mana mazhab. Qani mazhabga dalil deganlarga. Sahobalar ikki xil tushundi, ikki xil amal qildi va ikkalasi nima bo'ldi? To'g'ri bo'ldi. Faqat bitta bittasi azimatga, ikkinchisi ruxsatga amal qildi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buni bo'ldilar. Lekin ikkalasi nima bo'ldi? Joiz bo'ldi. Demak, mazhablarning chiqishligiga turtki bo'lgan narsa matnlarning turli ma'noni ko'tarish ehtimoli. U ma'noni ko'taradimi? Ijtihod bo'ladi. Bu ijtihodni to'g'ri ma'noda tarjima qilsa xiyonatdan qutuladi. Noto'g'ri tarjima qilib zohirni Qur'on sunnat deyapti. Yonida siz yo'qsiz. Kishi yo'q, shuning uchun xohlaganini gapiryapti. Va bu xuddi daryoga tashalgan to'r. O'zi xohlagan, anqov bo'lgan, yuqorida chanda bo'lgan 5-6 ta odamni sifatida to'rga ilinyapti xolos. Va ularga hamma ham kerak emas o'zi. Ushnaqangi anqovlar kerak. O'zi jamiyatni o'zida shunaqangi ixtilofni yaxshi ko'radigan, shunaqangi hali publikaga o'yinni yaxshi ko'radigan bolalar kerak. Va ming afsuslar bo'lsinki, ba'zi hali aqli fikri to'g'ri shakllanmagan butun boshli oilalarni parokanda qilib tashlashdi. Tushunmaydi matnni, bilmaydi, ularga farqi yo'q. Imomlar gapirmagan gapni gapirib bersa bo'ldi. Xolif to'rof. Qoida shu. Hech kim gapirmagan gapni gapir, tanil. Mashhur bo'l. Va orqadan poylab turganlar bor. Islom ummati ixtilof tushsin. Hech qachon bular tashmasin. O'rtada shu janjal bo'lsin. Islomni islom bilan yo'q qilamiz degan qoida bor. Asosi bu. Ya'ni islomga qarshi urushayotganlarning eng hozirgi kundagi dolzarb qoidasi. Islomni islom bilan yo'q qilish. Qanaqa?
biz musulmonmiz deydi. Va bular musulmonlar ichiga islom nomi bilan ixtilof olib kiradi. Qaynaganda 3-4 ta javob beriladi. Qasdan johillarni o'sha sini kiyib musulmonlarni otiladi. O'ldiriladi. Suriyada nima qilindi? Nima bo'ldi? Yamanda bu ishni qanday qilishdi? Iroqda qanday amalga oshirishdi? Turkiyada nima bo'lyapti hozir? Hammasi mana shunga o'xshagan narsalar bilan. Jihod kalimasi o'sida shu kunga qadar og'zimiz charchada gapiraverib. Kel bizga tushuntir qilayotgan ishingni. Yo'q, uzoqdan turib olib o'zingizlarni aldab o'tirishibdi. Ularning qilayotgan ishlari musulmon yurtiga bostirib kirish, qanaqasiga jihod deb nomlab oladi uni. Birinchi boshlang'ich harakat demokratik urinish bilan bo'lgan. Demokratik harakat bo'lgan. Miting qilishgan, Suriyaning hukumatini, parlamentini tarqatamiz deyishgan, ish o'xshamay qolgandan keyin qurolli jangga aylanib ketgan ish. Qurolli jangni Yevropa qo'llab-quvvatlagan, o'sha xuddi mana shu ixtiloflarning boshlanishi o'shandan boshlangan. Urush davom etmaydi. Nimaga? Demokratik da'vo bilan urushni davom ettirishni iloji yo'q. Nima qilamiz? Buni nomini jihod deb nomlaymiz. Jihod deb nomlash uchun nima qilish kerak? Ikkinchi o'rinda Suriya hukumatini, xalqi, millati hammasini kofir deyish kerak. Chunki urushyapmiz-ku biz. Ularni o'ldirishimiz kerak u. Sizlar o'ldirishinglar kerak. Nima qilamiz? Ularni kofir deylik. 100 yil oldin o'ynalgan o'yinning bugungi varianti. 100 yil oldin Usmoniy xilofatini ag'darishlik uchun ularni kofir deb e'lon qilib olishgan. Salafiylik tushuncha bilan davlat qurganlar, Maturidiylik bilan, ya'ni 600 yil, 700 yil islom mamlakatlarini boshqargan Usmoniy xilofati kofir deyishgan. Ularga qarshi chiqish bog'iylik emas deyishgan. Ular adashib ketdi deyishgan. Angliya ularga kuch-quvvat bergan, shu ishni qilishgan. Bugun o'sha variantning yangi ko'rinishi. Va mana bu ishlar ularni sekin pissillatib, hech kim yo'q joyda gapirtirib, gaplarini ichidan o'zlarining qo'shtirnoq ichidagi baliqlarini ovlashdan maqsadam shu. Bu baliqlar xohlagan paytda ichimizda mina bo'la oladi. Detonator joylashtirilgan baliqlar bular. Bilmaydi u bechoralar. Juda ko'pchiligi, men alhamdulillah robbil alamin ba'zi ma'noda haligi tahdisin ni'ma sifatida ba'zi gaplarni aytib ko'zi ochilib alhamdulillah deyapti. Men deyapti, ketyotdim deyapti Suriyaga. Men shu Abdulloh Zufar dunyoda eng haqiqat go'shi bo'lsa kerak deb o'ylayotdim. Mahmud Abdulmo'min eng haqqi gapiradi deb o'ylayotdim. Bular hammasi sharlatan, bular hammasi makkor ekanligini ko'rdik, eshitdik deyapti. Solishtirib ko'ldik deyapti. Avvalam aytdim, bularning usullari siz bilan bizning aqidamizni qilishlikda o'zining mavqifini bermaydi sizga. Ya'ni xuddi masalan futbolga misol keltirsangiz, darvozani siz tomonga qurib qo'yadi. O'zida darvoza yo'q. Faqat sizga tepadi. Faqat siz faqat uni himoya qilishingiz kerak. U bo'lsa, faqat tepyapti u. Lekin kel, sen bizni ham savolimizga javob ber, mana ma'noga nimaga buzib ma'no aytyapsan? Nimaga attamassiku? Chunki qadim tarixdan bugunga qadar faqat va faqat maydonda g'alaba qilib kelayotgan jamoat qaysi jamoat? Ahli sunna val jamoa. Bular kim? Fiqhda 4 ta mazhab, aqidada 3 ta mazhab. Bundan boshqasi Hashaviy bo'ladimi, Jabariy bo'ladimi, Xavorij bo'ladimi? Hammasi bir paydo bo'ladi, bir yo'q bo'ladi. Bir paydo bo'ladi, bir yo'q bo'ladi. Bular zafar topdi. Xo'p. Qanga bolalar, ya'ni aldanganlarning aksariyatining ilmiga ey qorilar tarjima aytibdi. Nimaga desangiz, bir ma'noda 100-chi ma'nosi bordi. Ahli kitob degani Qur'ondan kitob dedi. Lekin bu tafsirni umrida hech kim aytmagan. O'sha 100-chi ma'nosini qabul qilish uchun qanday odam bo'lish kerak? Yo 16 yosh bola bo'lish kerak, yo 25 yosh bo'lish kerak. Mutlaq shariatni dinni tushunmaslik kerak. Endi ularni qilayotgan bid'atini ajr deb, qilayotgan ishini savob deb o'ylaydi. Alloh uchun qilyapman deb o'ylaydi.
niyeti, ihlosi juda yuqori bo'ladi. Lekin amali shariatga zid bo'ladi. Bid'atning ma'nosi nima edi? O'zidan oldin dalili bo'lmagan amalga bid'at deyiladi. Dalili yo'q, mafhumiyati tushunchasi yo'q. Lekin ihlos o'zining fikridan, aqlidan o'tib ketib qolgan oldinga. Yaxshi ixloslik, agar ular to'g'ri yo'lga jalb qilinsa juda katta manfaat beradi bular. Tarixda Imom Ash'ari avval Mu'tazila bo'lganlar. Mu'tazilalikni 40 yil o'qiganlar. Keyinchalik tavba qilib, ilmiy asosda qaytganlaridan keyin ahli sunnaning imomi bo'lganlar. Tasavvur qiling, bu juda katta manfaat beradi. O'sha bolalarga shuni tushuntirish kerak. Undagi ixlos, undagi qobiliyat, undagi muhabbat to'g'ri yo'lga sarflanishligini tushuntirish kerak. Shunda katta bir zafar bo'ladi. Lekin juda qiyin masala, Alloh taolo najot berganligi mustasno. G'ayrat bor, taqvoga harakat bor, lekin shu yo'nalishda shu holatga tushib qolgan. Tarixda misol keltirish kerak. Masalan, tarixdan ko'p keltiramiz. Abdurrahmon ibn Muljam, tarixiy shaxs, murattab qori. Payg'ambar alayhi salot bo'lgan, lekin sahobalardan Qur'on o'rgangan. Va Misrda Amr ibn As radhiyallohu anhu hazrati Umardan qori talab qilganlar. Bizga bitta qori jo'nating deganda Abdurrahmon ibn Muljamni jo'natganlar hazrati Umar. Buni o'zimga ham kerak edi, qobiliyatli odam, lekin senga ilindim. Faqat yaxshi qaragin bunga deb jo'natganlar. U borib, u joyda Misr ahliga Qur'ondan dars bergan. Ancha vaqt o'tgandan keyin fikri buzilgan. Qur'onni biladi-yu, mafhumi buzuq. To'g'rirog'i nafsi buzuq. Zohirdan ko'rinishidan Alloh uchun qilyapman degan da'voni qilavergan, asli tagida birta xotinni yaxshi ko'rib qolgan u. Xavorij xotinni, Haruriyada akasini, otasini o'ldirgan da'vosi bilan Alini o'ldirsang senga tegaman deydi bir xotin. O'shanga mahriga va'da berib, bu ishga qo'l uradi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga qilich uriyatganda o'qigan oyatini qarang. Baqara surasidagi va minan nasi may yashri nafsahu bitiga amrdotilloh. Allohning roziligi yo'lida, Allohning roziligi yo'lida o'zining nafsini sotgan insonlar bor. Maqtov oyati Suhayb ibn Rumiy, Suhayb Rumiy haqlaridan nozil bo'lgan bu oyat. Makkadan hijrat qilib chiqib ketayotganlarida mushriklar to'sgan oldilarini. Qayoqqa ketyapsan? Madinaga. Sen bizga kelganingda quliding, bu yerda ozod bo'lding, pul topding, obro' topding, endi Makkani tashab hamma boyliklarni olib ketasan Madinaga deganda, hamma boyligimni olinglar mana. Yo'lim ochinglar degan. Hech narsasiz bitta kiyim bilan ketgan. Pullarni hammasini berib ketgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga kelganda payg'ambarimiz ko'rib, birinchi ko'rganda aytganlarki, savdoing foyda bo'ldi, ey Suhayb deganlar. Ana shu oyat nozil bo'lgan. Va minan nasi may yashri nafsahu bitiga amrdotilloh. Allohning roziligi uchun hamma narsasini fido qilgan odamlar. Shu oyat Hazrati Alini o'ldirishga dalil qilgan. Bid'atning yomonligini ko'ryapsizmi? Buni shundoq qo'yib qo'yib bo'lmasligini tushunyapsizmi? Bu xatar bu. Qo'yib qo'yganimizning oqibatida hozir atrofimizda shunaqa voqealar chiqib keldi. Eshit, ko'rdik. Inson qassoblari. Odam so'ydi faqat ular. Ya'ni u odamni so'yishlik uchun avval u odamni kofir deb olish kerak. E'tiqodi bor ularni. O'sha e'tiqod mana shu Maturidiylikni yomon ko'rish oqibatiga kelib chiqadi. Biz salafmiz, salafga ergashamiz degan da'vo bilan kelib chiqadi. O'shunaqa sal kengroq qamrovda va undan tashqari faqat da'vatdan tashqari uni iqtisodiy vaziyati, ijtimoiy holati, uydan xabar olish, uning yaqinlaridan xabar olishni ham yo'lga qo'yish kerak. Sof ma'noda. Ya'ni biz musulmonmiz axir. Musulmonning musulmonda haqlari bor. Uni hech qachon tashab qo'ymasligimiz kerak. Hech qachon unga yomon ko'z bilan qaramasligimiz kerak. Uni chaqirishimiz kerak o'zimizga. Qancha itarsak, shuncha mina bo'ladi u. Uni mana shunaqangi yo'llar bilan harakat qilishimiz kerak inshaalloh. Ya'ni undan tashqari duo ham. Duoda ham ish ko'p. Ko'pchilikning duosi bilan inshaalloh harakat qilishimiz kerak. Qani? Muhammad Ali Savoliy Hamzaulloh bo'ldi. Kushiniga Muhammad Said Ramazon o'rtiga nima narsada kushini sal rahmat qarashlariga ko'rib o'zi
ular o'rtasida tarixda ham ulamolar o'rtasidagi o'zaro bir-birlarini tanqidlarini ulamolar soqit deyishadi. Chunki ular o'rtasida bo'lgan ixtiloflar din nuqtai nazaridan bo'lmaydi ko'pincha. Chunki u ham dindor odam, bu ham dindor odam deydi. Ya'ni ummat e'tirof qilgan ulamolar. E'tirof qilmasdan bidat ahli bo'lib ketgan bo'lsa, ular diniy masalada o'rtada mavzu bo'ladi. Lekin u ham ahli sunna, bu ham ahli sunna bo'lsa, bular o'rtasidagi masalalar siyosiy bo'lishi mumkin yoki nafsiy bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin bu, insonmiz biz, inson faktorimiz. Hazrat rahimahulloh aytardilarki, Ramazon Buti rahimahulloh o'sha Suriyaning o'zida bo'lsa, o'ta qiyin vaziyat bo'lsa ham ahli sunnalar uchun juda katta xizmat qilganlar. Madrasalarning deyarli barchasiga kuniga ta'minotni shu kishi qildirardilar. Hukumat Mercedes berganda Mercedesni sotib Falastinga ihson qilgan inson. Hukumat uy berganda uyini sotib uni Falastinga ihson qilgan odam. O'sha ichkarida turib bu ishlarni qilgan. Lekin siz aytayotgan boshqa ulamolarimiz boshimiz ustiga. Ular haqida biz hech narsa deya olmaymiz. Lekin ularning tanqidlarini hazrat aytardilarki, ular o'sha Suriya hukumatidan kaltak yegan, ya'ni qo'shtirnoq ichida. Quvilgan, haydalgan, har turli siyosiy bosimga uchragan. O'sha ma'noda o'rtasidagi gap bularni. Ularni ham ayblamaymiz, bularni ham ayblamaymiz. O'ziga xos. Masalan, tarixda men hali aytdim, ko'pchiliklar bilasizlar. Hazrat Naysobur kelganlarida qaytyaptilar endi. Madinada ta'lim, Makkada ta'lim olib, ko'p shaharlarda bo'lib, qaytishlarda Naysoburga kirganlar. Naysoburning eng katta imomi Imom Zuhli bo'lganlar. Muhammad ibn Yahya al-Zuhli. Bu kishini al-Zuhli fin Naysabur kamalik fil Madina deyishgan. Imom Malik Madinada qanaqa sharaf bo'lsa, Imom Zuhli Naysoburda shunaqa sharafli inson bo'lganlar. Bu kishi Buxoriy kelayotganliklarini bilib shogirdlariga aytganlarki, hamma ziyoratga chiqsin. Borib ziyorat qilsin, hadisini eshitsin. Tinglasin. Faqat hech kim so'ramasin deganlar. Naysoburga kelib 3 kun turganlar. 3 kunda Buxoriylarning mahallasi bor ekan. Odam bosib ketgan. Tarixchilar yozadi, men aytmayapman bu, tarixchilar. Imom Zuhliyda hasad paydo bo'ldi deydi. Chunki Imom Zuhliyning atroflaridagi hamma shogird Buxoriyning oldiga borib oladi. O'zlari bir janoza bo'lib qoladi. Janozada Buxoriy bilan yonma-yon o'tirib gaplashadilar. Kuniyadan so'rasalar javob beryaptilar, hadisdan so'rasalar javob beryaptilar, tarixdan so'rasalar javob beryaptilar. Bergan javoblari lol qoldiradi Imom Zuhliyni. Tan beradilar haqiqatni. Men buni bunaqa mo'jiza odam ko'rmaganman deganlar. Keyin atroflarida shogird deyarli hamma Buxoriyni oldiga borib olgan. Imom Muslim Zuhliyning shogirdi o'zi. Imom Buxoriy ham Zuhliyning shogirdi asli. Bir ma'noda shayxi u kishidan hadis olgan. Muhaddis. Diroyat faqih ham bular. Ular mujtahid zotlar. U zamonning aytayapman Imom Malikka o'xshagan zot. Naysoburda Imom Zuhli gapiradi. Bir og'iz gaplari davlatda odatdan tarqib boradigan odam. 3-chi kun bo'lganda Imom Buxoriydan bir kishi aqida masalasida savol so'raydi. Biz o'qib turgan Qur'on maxluqmi deydi. Savol. Shunda Imom Buxoriy aytadilarki, "Alfazuna maxluqa va af'aluna maxluq." Yo'q, af'aluna maxluq va af'alu va alfazuna min af'alina deydilar. Aynan shu jumla. Bizning fe'llarimiz maxluq, ya'ni xalqi af'alil ibodni kitobni musannifi. Xulqlarimizni Alloh yaratadi degan. Bizning fe'llarimiz maxluq, lafzlarimiz bizning fe'llarimizdan. Ya'ni lafzimiz maxluq. Biz talaffuz qilayotgan narsa maxluq. Kalamulloh g'oyri maxluq deydilar. Allohning kalomi maxluq emas. Aynan Maturidiylarning, aynan Ash'ariylarning, aynan ahli hadislarning aqidasi. Bu gapni teskariga burishadi. Imom Buxoriy Qur'onni maxluq dedi. Gap tarqatishadi. Bu gapni tarixchilar yozyapti, yana men emas. Imomlarimizga aytyapman bosh ustiga, Alloh rahmat qilsin. Ular qilgan xizmatni hech kim qila olmaydi.
Bu gap ta'na qilish ma'nosida emas. Men ulamolar o'rtasidagi gapga misol keltiryapman. Asosan bu gapni Buxoriyga nisbatan Imom Zuhriy qo'zg'aydilar. Aytadilarki, kimda-kim Buxoriydan hadis eshitsa, uni majlisiga borsa, mendan eshitgan hadislarga rozi emasman deydilar. Hamma yuzi ko'radi Buxoriyda. Faras qiling, farassiz tasavvur qilib ko'ring. Butun boshli xalq Buxoriydan yuz o'girgan. Buxoriy o'zlari musofir yerlik aholidan xavotir qilib turibdilar. 2 dona odam qoladi. Imom Zuhriy majlisda aytadilarki, kimda-kim Buxoriyga borib dars olsa, mendan olgan darsiga rozi emasman deydilar. Shunda 2 odam o'rnidan turib chiqib ketadi. Bittasi Imom Muslim, bittasi Ahmad ibn Harmala, vallohu alam shu kishi. Yoki Muhammad ibn Harmala. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Borishib Buxoriyni oldiga turib aytishadi. Biz siz bilamiz deyshadi. Imom Muslim uyga borib, to'nlarini yechib, sallalarini yechib, hamma kitoblarini, Zuhriydan olgan hadislarini to'plab olib borib Imom Zuhriyni eshigiga tashlaydi. "Mang hadislaringizni" deydi. "Buxoriyni oyog'ini o'paman" deydi. Mana shu hodisadan keyin Muhammad ibn Harmala kirib so'raydi Buxoriydan. "O'zi nima dedingiz?" deydi. Shu lafzni to'g'rilab aytib qo'ya qolay deganda u kishi "va ufawwidu amri ila Alloh" dedilar. "Men Allohga topshirdim" dedilar. Bu tuhmat dedilar. "Men qanaqasiga Allohning kalomini mahluq deyman? Fe'llarimizni mahluq dedim. Sen bilib qo'y" dedilar. "Sen mendan eshit buni" dedilar. Tarixda qolish kerak bu gap. Nisobur bo'lsin, Xuroson bo'lsin, qaysi joy bo'lishdan qat'i nazar Buxoriy shu gapni gapirdi. Lafzlarimiz mahluq deganlar. Allohning kalomi mahluq emas deganlar. "Men bu joyda raislik menga kerak emas. Men bu yerda o'zimni anaqa qilishim kerak emas. Men Buxoroga ketaman" deb ertasiga turib ketadilar, chiqib ketadilar. Lekin shu gap orqalaridan kelib-kelib Samarqanddan bekorga haydalmaganlar, ya'ni haydalish shunaqa ma'noda bo'lgan. Samarqandda ham, masalan, Buxoroda ham, masalan, Buxoroda ham juda katta odamlar kutib olgan. 8 kilometrga chodir qurilgan. Xalq juda katta e'tibor qilgan, lekin o'sha paytning hokimlari bu obro'ni ko'tara olmagan. Orqasidan surishtirib, qayerdan keldi bu qilib Buxoriyga o'sha hokim toifa, xalq emas. Hozir tashqarida shunaqa gaplar yuradi. O'rta Osiyo xalqlari ulamolarini qadriga yetmaydi. Nima emish? Buxoriyni haydagan. O inson Buxoriyni xalq haydamagan. Bu xalq Buxoriyni yetishtirgan. Har zamon, har davrda mansabparastlar yoqtirmagan ahli ilmlarni. Endi o'sha paytdagi Imom Zuhriy bilan Imom Buxoriy o'rtalaridagi hodisa o'sha joyda qolgan. Imom Zuhriyga bu ta'na yetmagan. Imom Zuhriydan deydi ulamolar, Buxoriy 4 yoki 5 hadisni rivoyat qilgan. Imom Buxoriyning insoflari. Lekin rivoyat qilganda Muhammad ibn Yahya az-Zuhriy demaganlar hech bitta joyda. An Muhammad deganlar bir joyda. Bir joyda An Muhammad ibn Harun deganlar. Harun boshqa amakilarining nomidan. Nimaga bunaqa qilganlar desa tarix yo'li bilan. Buxoriy haqlarida aytilgan tanqid bor-ku, tanqid. Ahli qadar deb Qur'onni mahluq dedi degan odamga uni ma'qul ism bilan zikr qilsa, Buxoriy uni gapini tasdiqlagan bo'lib qoladi. Uni gapini tasdiqlasa o'zi qadariy bo'lib qolish kerak. Buxoriyning kuchini ko'ryapsizmi? Sahih rivoyatlarni olganlar, lekin tarix qilganlar. Ba'zilar aytadiki, "Yo, u Zuhriydan rivoyat qilmagan" deydi, u yaqindagi odamlar aytadi. Qadimdagilar hammasi aytgan. Imom Zahabiy Siyara Alomun Nubaloda keltirganlar Buxoriydan Imom Zuhriyning rivoyatlarini. Lekin Imom Muslim Zuhriydan ham rivoyat keltirmagan. Birorta o'zim shayxdan o'sha kitob tashab ketgandan keyin bo'ldi, keltirmagan. Gapida turgan keskin odam bo'lgan u kishi. Buxoriydan ham rivoyat keltirmagan. Buxoriydan rivoyat keltirmaganliklarining sabablarini keltirishadi. Jarh deb bilganmi deydi ba'zilar. Jarh deb bilmagan. Jarh bilamiz, Buxoriyning kuchsiz deb bilmagan u kishi. Faqat o'ziga tengdosh bo'lganligi uchun rivoyatni oliyroq sanadini izlagan u kishi. Yuqoriroqdan olgan. Ya'ni tengdosh bo'lgan. Ustoz deb bilgan, lekin Buxoriydan rivoyat keltirmagan. Yana bitta masala insof qilgan.
o'zini shayxi Zuhriyning kitoblarini qaytib bergandan keyin Buxoriydan rivoyat qilsa shayxiga nisbatan beodoblik bo'ladi degan ma'noda rivoyat u kishidan olmagan deydi. Demak, o'sha sizga aytayotgan voqea Ramazon Buti Alloh rahmat qilsin. Ularni qilgan xizmatlari oho biz 200 yil yashasak qila olmaymiz. Men Butini juda ko'p kitoblarini o'qiganman. Juda ko'p foyda olganmiz u kishilardan. Ular bizni ruslar bosib olgan paytida maktabimiz qolmadi, harfimiz qolmadi, hech narsamiz qolmasdan dahriylar hamma yoni pachag'ini chiqarib tashladi, to'g'rimi? Ahli ilmlarimiz hujraga berkindi, qochdi, quvildi, o'ldirildi. Imkon berilmadi. Buti rahimahullohlarning mamlakatiga ham ruslar fikriy ma'noda hujum qilgan. O'sha hujumlarning qarshisida bular kitob yozib, fikr doirasida mujodala debat bilan ularni qaytargan. La ya'tihil batil degan kitoblari bor. Dahriylarga 100 ga yaqin savoliga javob berganlar. O'sha paytda nima uchun dahriylarga javob beradi? Chunki dahriylarning xuruji bor. Bunday zotlarni, bunday ahli ilmlarni faqat zargar tillani tushunganingizga ahli ilm tushunadi. U ularning o'rtasidagi mavzu ularning qilgan ishlarini oldida haba amman thura chang to'zon hech narsa emas u. Bo'ladi insonchilik, farishta emaski. Bo'ladi, unaqa gaplar bo'ladi. Lekin u gaplarni orqasidan din masalasida quvilmaydi. Siyosiy qarash boshqa narsa. Abu Hanifa rahimahullohning siyosiy qarashlari aqida matnlarida yo'q. Siyosiy qarashlari bo'lgan. O'zlarining davrlaridagi xalifani loyiq deb bilmaganlar. O'rniga Zayd ibn Ali o'tirish kerak deganlar. Zayd ibn Aliga 10,000 dirham pul berganlar. Mavjud xalifani o'rniga o'tirishligi uchun. U ahli bayt u haqdor bu deganlar. Siyosiy ko'rishlari bu. Lekin matnlarda, ya'ni Hanafi mazhabi, Tahoviy matni Imom Tahoviy ham 3-chi pag'anada shogirdlari. Imom Maturidiy 4-chi pag'anada bosqichda shogirdlari. Bularning barchasida amirga itoat qilishlik vojib. Agar shariatga zid ish buyurmasa. To'g'rimi? Demak, siyosiy qarashlarini din deb targ'ib qilmaydi. Siyosiy qarash mumkin, sizda ham, menda ham bo'lishi mumkin. Bu ya'ni siyosiy qarash to'g'ri noto'g'ri bo'lishligi holatga. Bugun noto'g'riga o'xshagan narsa ertaga to'g'ri bo'lishi mumkin. Shuni farqi bor. Yana nima savol? Sizlarni zeriktirib qo'ydim lekin. Yo, men o'shirmay aytaveray. Tugadimiz hozir vaqtimiz. Sizdan yana bir ozroq nima bo'lyapti? Shu 5 minut. Qayta masalasida ozgina. Nima masala? Ba'zi rushonatlarimiz e'tiroz bildirib, masalan, bahsiga aniq nimalar deysa, ko'zbayga obdiqor misol keltirib, bu qadar hujjatlashyapti. Bu haqida suhbatlarimiz bor. Endi yana sizlar endi yoshingizlar ulug', sizlarga bir narsa anaqa qilishlikdan men ya'ni biroz hayo qilaman. Lekin bugun hali aytganimizdek, imommiz biz. Nima bo'lsa ham, qiynalsak ham ijtimoiy masalalarni o'zlashtirishimiz kerak. Chunki juda ko'p foyda bor o'sha yerda. Juda ko'pchilik o'sha yerdan fitnaga tushyapti, o'sha yerdan javob olyapti. O'shaning uchun o'shani qilishimiz kerak. Men kamida bir 10 ga yaqin suhbat qildim paypoqqa maqsad tortishlikni masalasida. Yoshlar deyarli hammasi eshitdi. Paypoqqa maqsad tortgan odamning namozi namoz bo'lmaydi. Bir kishi savol berdi menga. Taxminan hozir yili esimda yo'q, 1 yil yo 2 yil yoki 5 yildan beri paypoqqa maqsad tortaman. Nima bo'ladi? Hammasini qazosini o'qiydi. Nimaga? Bugungi kiyib yurgan paypoqlarimizga tortilgan mask shar'iy dalilga mutlaqo suyanmaydi. Javrobga maqtarsa bo'lar ekan deb Sodiq Samarqandiy turkiyalik hozir javrobga maqtarsa bo'ladi. Shofiylarda ruxsat, javrobning lug'ati o'zbekchada paypoq deb javrob hadislari, javrobga tegishli rivoyatlarni keltirib tarjima qilganda nima deyapti? Paypoq deyapti. Zavohirni o'qib tarjima qilganda kitob sunnat deganga o'xshagan. Yo'q, javrob paypoq emas. Javrobning sharti bor. Men avvalam suhbatda aytdim. Biz aytamiz, birinchi o'rinda tahoratning sharti oyoqni nima qilish kerak? Yuvish kerak. Qur'on nima dedi? Faqsilu dedi.
Buyruk bu. Farz mı taharatta? Buyruk. Endi oyoqni yuvishlikning o'rniga mahsiga mashq tortmoqchiman desangiz, mahsiga mashq tortishlik dalili oyatning hukmiga teng bo'lish kerak. Ya'ni hadis mutawatir bo'lish kerak. Dalolati qat'iy bo'lish kerak. Zohir bo'lmaslik kerak. Nas bo'lish kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan Imom Abu Hanifaning gaplari. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan 80 ta sahobaning mahsiga mashq tortishlik haqidagi hadisini eshitmagunimcha ruxsat bermaganman. Mahsiga ruxsat bermaganlar. Nimaga? Oyatda yuving deb turibdi. Qanaqasiga yu degan narsani bitta hadis bilan inkor qilaman. Yo'q deganlar, usuliga to'g'ri kelmaydi. Chunki haligi musulmonga qurol ko'tarsa kofir bo'ladi desa, Qur'onda mu'min deb turibdi. Bu anaqa emas, istisno qila olmaydi. Endi qachonki mahsiga mashq tortishlik hadisi mutawatir ekanligini bilganimdan keyin ruxsat berganman deganlar. Undan keyin 3-chi masala nima? Javrab. Javrab haqida 4-tala mazhab ham aytadiki, joiz deydi. Javrabga muammo yo'q, lekin deydi, javrabning sharti bo'lish kerak deydi. Mahsida sharti yo'q. Teridan bo'lsa bo'ldi. Javrabning sharti bor. Nima uchun shart qo'yishgan? Bittalari musahhan bo'lsin deydi. Bittalari tikka tursin oyog'ini o'zida deydi. U bilan yursa bo'lsin deydi. Suv o'tib ketmasin deydi. Shaffof bo'lmasin deydi. E'tibor qaratsangiz, Abu Hanifa aytadilarki, javrab tagi terilik munaal bo'lsin deydilar. Tagiga teri qoplaylik deydilar. Nimaga bunaqa shart qo'yibdi desangiz, qarang, bularning nozik va o'ta kuchli ekanligiga dalil bu. Abu Hanifa nima uchun tagiga teri qoplaylik deb shart qo'yibdilar? Dastlab. Chunki teri qoplansa nimaga aylanib qoladi u? Mahsiga aylanib qoladi. Mahsiga aylansa nima bo'ladi? Mahsi hadisiga daxil bo'ladi. Mahsi tortsa bo'laveradi. Shart Hozir o'sha aytamiz. Qaysi gapdan qaytganlari? O'sha javrabga qo'yilgan shartlarga e'tibor qarasangiz, javrabning turishi, ko'rinishi mahsidan kam bo'lmay qoladi. Ba'zilar piymaga o'xshatib yuboradi. Piyma mahsini ustidan kiyadigan narsa bo'lib qoladi. O'sha shartlarni qo'yishdan ko'zlangan maqsad javrab haqida kelgan hadislarning o'zigina oyatdagi yuving degan oyatni istisno qila olmaydi, o'rniga o'ta olmaydi, kuchi yetmaydi. Chunki javrab haqida marfu 3 dona hadis bor. Marfu nima degani? Hadis Rasulullohga sanati borgan. 3 dona hadis bor. Ikkitasi zaif. Muhaddislar ittifoq qilgan zaif hadis. Zaif 2 dona hadis. Bittasi Imom Termiziyda, Imom Termiziy sahih deganlar. Qolgan muhaddislar zaif degan. Uni ham. Endi zaifligi ehtimoli bo'lgan 3 dona hadis oyatdagi yuvingni o'rniga o'tadimi? Yo'q. O'tmaydi. O'shaning uchun jumhur aytadi buni. 4 ta mazhab. Aytadiki, kim bugungi paypoqlarimizga mas tortsa, shart qo'ymasdan namoz bo'lmaydi. Endi Abu Hanifa nimadan qaytganlar desa, Abu Hanifa o'sha munaal bo'lsin, tagiga teri qoplaylik degan gaplardan qaytganlar. Bu yoqdagi shartlar turaveradi. Paypoq emas u. O'sha piyma bo'lsin, yoki mustahkam pishiq bo'lsin, u bilan yursa bo'lsin. O'sha shartlarni oxirgi umrlarida aytganlar. Hozirgacha qilmagan ishimni qildim deb paypoq emas, javrobga mas tortganlar. Umumiy qoida shu. Qur'onda Alloh taolo yuving dedi. Yuving degan oyatni o'rniga mahsiga mashq tortish uchun hadis mutawatir bo'lishi kerak. Javrob hadislari oyatni o'rniga o'ta olmaydi. Shuning uchun javrobning shartlarini mahsiga yaqinlashtirib olamiz. Mahsiga o'xshagandan keyin nima bo'ladi? Hukmi mahsi haqidagi hadislarga tushadi va u bilan tortsa bo'laveradi. Muxtor Shinqiti Madinada, Alloh rahmat qilsin, juda katta faqih odam edi. Shu kishi aytganlarki, bugungi paypoqlarga mashq tortib yurgan bolalarning dalili shialarning quruq oyoqqa tortayotgan dalilachalik emas degan. Chunki shialar va arju likum qiroati bilan mashq tortadi oyoqni o'ziga. Fagsilu wujuhakum va arju likum qiroati bor, mutawatir bu ham. Atf eng yaqinga bo'ladi. Arju likum bilan oyoqqa mashq tortsa bo'ladi deydi ular. Biz aytamizki, yo'q, oyoqqa mahs tortishlik mahsi hadisi bilan, mahsini kiyganimizdan keyin o'sha oyat arjulikum ma'nosini ko'taradi.
Lekin oddiy paypoqqa mahs tortganlarning namozi bil ittifoq namoz bo'lmaydi. Hatto Ibn Taymiyya aytgan, pishiq bo'lsin degan. Ibn Taymiyya zohiriy deyishadi u kishini, lekin Hanbali bo'lgan, lekin Ibn Taymiyya ham shart qo'ygan. Oyatga degan Huzayilning rivoyatini biz kuchli qo'ya olmaymiz degan. Qays bilan Huzayilning rivoyati shu. Javrab hadisi. Tushundingizmi? Demak, javrab boshqa narsa, bugungi paypoq boshqa narsa. Shuni lug'atda e'tibordan lug'atni to'g'ri tarjima qilsa, keyin hukm chiqadi. Ashal. O'shaga bo'ladimi? Dastlab Hazrat Rahimahulloh olib kelishganida shogirdlarga bergandilar. Buni biz yurib ko'rib, kiyib ko'rib, hamma sharoitlari. Qonida 8 ta shart bor. Bizning Hanafiylarning matni. O'sha shartlardan hammasi topilganligi uchun Hazrat fatvo bergandilar. O'sha davrdagisiga. Keyin buni sanoati o'zgarib ketdi. Hozir oddiy salafanni ustiga material qoplab qo'yibdi deyishyapti. Hozirgilarga fatvo bera olmaymiz deyapti. Hazratning shogirdlari zikr ahlidan so'rang. Jamoasi. Uni ko'rish kerak, ya'ni. Rahmat, Alloh ajr bersin. Salomat bo'linglar. Rahmat.